Ko'chada gaplashib o'tirsangiz, biznes bilan qilgingiz kelib qoladi-yu bittasini, bilasizlarmi? Bunday pista chaqib o'tirib. Bolalar rivojlanmasak bo'lmaydi, bolalar biznes qilmasak bo'lmaydi, ko'tarilishimiz kerak, qolib ketyapmiz. Xo'p, nima, biror narsa bormi mana to'rtburchak kallangni ichida desangiz, ha, plan bor, o'ta qattig'i bor. Kalla kalkulyator. Bunga qarab turish, bank ochamiz deydi. Qanaqa bank, nima bo'ladi u? 75% dan kredit beramiz deydi. Voy, uncha pulni qayerdan olamiz? Biz pulimiz yo'q siz 50% li banklardan olib uni yopamizda deydi. O tehta, sen Ahmadboyga o'xshab qolyapsan. Yo'q, bizni nomimiz bank bo'ladi, hech kim ke aralashtirma qo'y, indamay deb tursangiz, unda basseyn ochaylikmi deydi. Nima bo'ladi uni plyusi siz? Короче, reklama qildiramiz, kirish tekin bo'ladi deydi. U zo'ru, hamma keladi, lekin qayerdan foyda qilamiz? Siz chiqish pulli bo'ladi deb qo'yadi. Kallani qaranglar, haqiqatda qattiq ishlaydi deb tursangiz, kvartira qilib turib deydi, без заказ berishyapti deydi, ana shunaqa qilsak ham bo'ladi biz ham deydi. Instagramda reklamalar ketyapti, soat 200 000 so'mdan. Va 200 mingdan qoplamay qolasiz. Soat 200 000 videoda o'chirish 1000 dollar qilib qo'yamizda indamay.